assalomu alaykum men jahongir muhammad demak karimovning kirdikorlari deb nomlangan va ikki ming besh ikki ming oltinchi yillargacha bo'lgan voqealarni o'z ichiga olgan kitobni bugungi hodisalar bilan parallel sharhlashda va o'qishda davom etamiz bugungi bo'lim yillarni nomlash deb nomlanadi o'zbekistonda qaysi yil qanday nom bilan atalishi o'sha yilda o'sha soha o'pirilishlar yuz berishidan darak bermoqda xabardan olingan bir satr bu bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yilda jurnalistik safar bilan afg'onistonga bordik pulixumr shahrida bir tepalikda ikki asr oldin qurilgan g'arbona saroyda to'xtadik bino xuddi to'rt besh qavatliga o'xshasada ammo ikki qavatli edi birinchi qavati asosan kirish joyi kengish majlislar zaliga o'xshaydi ikkinchi qavatda esa yotadigan xonalar har bir xonani kattagina balkoni bo'lishiga qaramay yana bitta umumiy usti ochiq balkon bo'lib ziyofatlar shu joyda o'tkazilar ekan mahalliy aholi bu saroyni yolg'onchi shohning saroyi der ekan jurnalist xalqi qiziquvchan xalq bo'ladi nega bu saroyni mana shunday deb atashganini bilib olmaguncha uyqu keladimi deysiz afg'onlardan biri endi hikoya boshlagandi tog' tomondan otishma boshlandi qop qorong'i osmon bir zumda xuddi mushakbozlik qilinayotgan kabi yorishib ketdi o'qlarning vizillab uchganini ko'rib turasiz biz darhol o'zimizni ichkariga oldik ammo afg'on yo'ldoshlarimiz parvo qilmay joylarida o'tiraverdilar yarim soatlardan keyin otishma bir muddatga tindi shu orada rivoyatni eshitdik bir yolg'onchi podsho bor ekan u kasal bo'lib to'shakka mixlanib qolganda o'g'liga vasiyat qilibdi ey balam, bu xalq to'g'ri gapni yomon ko'radi haqiqat haqiqat degani bilan haqiqatni aytsang sendan yuz buradi rost gap otangga ham yoqmaydi degani ana shundan rost gapirsang eng yaqin do'stlaringdan ham ayrilib qolasan ular ham rost gapni eshitishni istamaydilar rost gapni aytgan odamni ginachi ig'vogar tuhmatchi deydilar chunki rost gap ularning etagini ko'tarib qo'yishi mumkinda yolg'on esa xalqning yarmiga yoqmasa ham yarmiga yoqadi hatto gapning yolg'onligini bilib tursa ham unga ishonishga harakat qiladi chunki bu yolg'on unga umid beradi uning orzulariga mos tushadi uning niyatlariga yaqin keladi lekin o'limim oldidan bir marta rost gapni aytaman bilaman shundan keyin sen meni yomon ko'rasan ammo aytmasam bo'lmaydi men bir umr yolg'on gapirdim hatto seni ham doim aldab keldim aslida sen mening o'g'lim emassan qo'shni mamlakatni bosib olganda otang va onangni o'ldirib seni asrab olganman hozir bu gapni aytishimning boisi esa mening o'rnimga qolasan agar mamlakatni yolg'on bilan boshqarmasang xalqni aldamasang podsholik qila olmaysan bu gaplarni eshitgan o'g'li jahl otiga minib ko'zlari qonga to'lib qilichini qinidan sharq etib chiqargan ekan yolg'onchi podsho ishondingmi nahotki men rost gapirsam o'layotib ham seni aldab ketmoqchi edim o'zimning belimdan bo'lgan o'g'limsan ku axir debdi o'g'li qilichni qaytarib qiniga solgan ekan podshoh ko'rdingmi yolg'onning kuchini kerak bo'lsa qilichni ham sindiradi deb javob beribdi bu rivoyat balki rostdan ham afg'onistonda shunday yolg'onchi shoh o'tgan bo'lishi mumkin chunki shohlar azaldan xalqni aldab kelganlar va bugun ham buning misolini ko'rib turibmiz endi boyagi bino haqida haqiqatdan ham o'sha binoni o'zbekistonda hattoki bir joyda shunaqangi ashamatli binoni men ko'rganim yo'q butun urush ketayotgan odamlar o'ldirilayotgan afg'onistonda g'arbona usulda qurilgan shunaqangi qarang bir puliu degan joyda ya'ni bu bir hali bog'lon mintaqasida shunday haligi samangan degan joyga de yaqin tepalikda qurilgan nihoyatda koshona menimcha o'sha buyuk britaniyaliklar qurganmi har holda kirsangiz bu podshoning qabulxonasi qirolning qabulxonasidek hayratda qolasizda ikkinchi qavatda haligi shunaqangi katta balkon borki ikki yuz uch yuz kishi o'sha yerda to'planib o'tirishi mumkin birinchi qavatda ham xuddi shunday yana ikki yuz uch kishi uch yuz kishi oyoqda turib haligi e, ziyofat o'tkazadigan nima juda bir hashamatli bino qurilgan xuddi bir sahroni o'rtasida bitta gul gullab turgandekmi qandaydir bir hayratlida ammo lekin g'arbga kelgandan keyin mana g'arbda men ko'p mamlakatlarda shunaqa joylarni ko'rdim lekin afg'onistonda buni tasavvur qilish qiyin edi xullas endi keldik mana uzoqda emas o'zimizni o'zbekistonga mustaqillikdan keyin xalq tarixga milliylikka o'chadi tarixiy shaxslar nomini eshitganda sovuqdan dildirab o'tirgan odam quyosh chiqqanda sevingandek shod bo'lardi karimov bu tuyg'uni qo'lga olish uchun har yilni tarixiy shaxslar nomi bilan atadi masalan bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yil mirzo ulug'bek yili bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yil amir temur yili bo'lgani kabi endi muammolar ko'payib ketdi qolaversa yillarni tarixiy shaxslar nomi bilan atashdan manfaat kelmayotganini ko'rib boshqacha ish tutdi va yillarga o'ziga xos nom berish bilan odamlarni aldash boshlandi masalan bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yil inson manfaatlari yili o'sha yili o'zbek xalqi juda katta manfaatlardan ayrildi aslida bu konstitutsiya kunida katta bir yig'ilish hey, qilib ura ura qilinib mana shunaqangi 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 deb va'dalar beriladi bir yil ura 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 shu haqda gapiriladi hammada umid paydo bo'ladi yilni oxiriga oh, ketgandan keyin yana konstitutsiya kuni keladida bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yil oila yili o'sha yili o'zbekiston buzilgan oilalar soni jihatidan mdhda birinchi o'ringa chiqdi inglizlar side deydi tasodif shunchalik bo'ladimi deb hayron qolasizda bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yil ya'ni bir yildan keyin ayollar yili bir xabarlarni qarab varaqlang o'sha yil qancha ayollar qon qaqshatildi chunki to'qson to'qqizinchi yil fevral voqealaridan keyin minglab yosh yigitlar terib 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 ketib qamaldi onalar ayollar zor qaqshab qoldi ikki minginchi yil sog'lom avlod yili sog'lom avloddan nom nishon qolmadi ikki ming birinchi yil onalar va bolalar yili onalar va bolalar mardikorga aylandilar o'zbekiston tarixida onalar mardikorlik qila boshladilar hamma yo'llarni yoqasida qarasangiz ayollar chiqib turibdi mardikorlik uchun katta katta yo'llarning yoqasida sekin sekin ular qo'shni mamlakatlarga o'ta boshladilar sekin sekin rossiyaga dunyoga tarqaldilar mana sizga onalar va bolalar yili dunyoning uch chetida qolgan onalar o'zbekistonda qolgan bolalariga zor o'zbekistondagi bolalar dunyoni nariyog'idagi onalariga zor mana sizga onalar va bolalar yili oradan bir yil o'tdi ikki ming ikkinchi yil qariyalarni qadrlash yili qariyalar ham qatag'on qurboniga aylandilar ikki ming uchinchi yil obod mahalla yili obod mahalla qolmadi hisob mahallalar hukumatning ko'z va qulog'iga aylantirildi masjiddan obod qilindi ya'ni mahalla raisi u yerda ikki uch kishi uyma uy yuradi odamlarni aniqlaydi kimni nimasi bor nechta daraxti bor nechta mashinasi bor bolasi qayerda qaysi mamlakatda qachon ketuvdi qachon keluvdi mana shunaqa bilan shug'ullandilar e'tiborda ko'ryapsizmi ikki ming to'rtinchi yil mehr muruvvat yili bu paytga kelib endi o'zbekistonda mehr muruvvat ko'rsatish afsonaga aylandi ikki ming beshinchi yil sihat salomatlik yili tibbiyot dargohlari poraxo'rlik maktabiga aylandi pul bo'lsa sihat salomatlik bo'ladi degan boshqaruvga o'tildi mana shu ikki ming beshinchi yilga kelib odamlar umuman haligi salomatlik masalasida boshi berk ko'chaga kirib qoldilar hatto doktorlarning o'zi o'zi uz hikoya qilib bergan voqealar bo'ldi biz pul yo'q pul uchun jarroh bir jarroh aytib bergan jarrohlik qilamiz yengilroq yani, jarrohlik qilamiz apendisitmi ko'richakmi boshqaroq qilamiz jigarni kesib otmaymizku nima qilish kerak degan odamlar o'zlari dorini olib sotib olib boradigan bo'lishdi işte. o'zlari hatto choyshablarni olib boradigan bo'lishdi işte. kasalxonaga bitta shunday ninani sanchishga falon pul bo'lib qoldida ana sizga sihat salomatlik yili ikki ming oltinchi yili homiylar va shifokorlar yili shohning oilasiga haq berish homiylikka aylandi ya'ni gulnoraning idorasiga tashkilotlarga pul berish homiylik bo'lib qoldi o'shanga kelib tasodifmi mm -hmm. bular ha tasoddif deyishingiz mumkin lekin nimaga mana shunday bo'ldi deb o'ylaysiz sababi bir yilda e'lon qilyaptimi ana shu narsa kecha aytdikku kallaga kelib qolgan narsani qilish byudjetda yo'q o'sha sohaga pul hech qanaqa rejalar qilinmagan faqat o'shani atrofida gap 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 bo'ladida o'sha soha o'pirilib ketadi o'sha sohada ko'zbo'yamachilik o'sha sohada yolg'on maqtovlar o'sha sohada vazifalarni sotib olish hammasi mana shunday undan mm -hmm. ko'ra atamay qo'y shu yilni lekin aldash uchun ya'ni hammani diqqati o'sha sohaga qaratiladi va o'sha soha o'pirilib ketadi bu tinmadi bu kitobgii ki, mana ikki ming oltinchi yilda oxiri tingani yo'q hozirgacha davom etyapti innovatsiya yili bo'lib ketdiku qanaqa innovatsiya bo'ldi turizm misol uchun yo boshqasi shunday davom etyaptiak yaqin kunlarda ikki ming yettinchi yilga ham nom beriladi esingizdami yuqorida sanalgan nomlanishlar e'lon qilinganda qancha odamlar ishonishgandi balki siz ham ishongan bo'lishingiz mumkin bu safar ham ishonganlar bo'ladi ana shular haqida o'ylarkanman yillarning nomlanishiga qarab shu yillarda shu sohalarda qilingan ishlarni bir sarhisob qilib ko'ringchi yoqangizni ushlab qolmaysizmi demoqchiman agar sarhisob qilganingizda haqiqatdan ham o'sha yillarda deylik biror bir soha rivojlanib ketgan bo'lsa shuni faktlar bilan asoslab menga yozsangiz men uni ham gapiraman mana shu suhbatimiz ostida elektron manzilim e, yozilgan bemalol aytishingiz mumkin mana shu falon yili deylik salomatlik yili deb e'lon qilingan edi shu Şu yilda shuncha kasalxona qurildi mana buncha poliklinika qurildi yoki falon yili bolalar yili deyilgan edi mana shuncha bolalar bog'chasi qurildi mana falon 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 deb hammasini sanab asoslab bering men uni ham aytaman lekin ming afsuski ming afsuski unday bo'lmadi mana koronavirus kelganda natijasini ko'rib turibmiz kasalxonalar yetarlimi haqiqatdan ham bugun shifokorlar yetarlimi hamshiralar yetarlimi yigirma yetti yil podsho aldadi o'sha afg'on podshosiga o'xshab yigirma yetti yil aldadi aldashda u ustasi farang edi an undan keyinchi undan keyin hamma umidlarga berildi yana aldovlar boshlandi yana aldovlar bilan o'zimiz ham o'zimiz ham aldandik ishondik hali ham ishonchimiz bor ishonchimiz bo'lmasa ham xalq ishonib saylagan ishonib sayladingizmi chidaysiz ha o'sha muddati kelguncha lekin meni ishonchim komilki yana bir marta ishonib saylaysiz chunki saylovda oldidan generallardan besh oltitasi ishdan otilishi mumkin siz yomon ko'rgan hokimlardan uch to'rttasi ketishi mumkin siz bilgan poraxo'rlardan besh oltitasi ketishi mumkin tamom shu bilan ko'zingiz moylandi qulog'ingiz boylandi chunki h tepada boshida aytdikku yolg'on hech bo'lmaganda ellik foiz odamga yoqadi mana shuni biladi ular podsholar Patşalar, podsholarning atrofidagi mulozimlari ana shular biladi bilgani uchun ham aldaydi bir qismga yoqmasa ham qolganiga yoqadi deydi sog' bo'linglar salomat bo'linglar men jahongir muhammad e'tiboringiz uchun rahmat har kun boringiz bo'lsin xudoyoringiz bo'lsin xayr